Kutilmagan vaziyatlarda tezkor yordamga ehtiyoj sezilganida ishonchli va professional tibbiy tez yordam jamoasiga murojaat qilish juda muhim. Zarmed Protection universitet klinikasining professional tez yordam jamoasi shahar ichidagi istalgan manzilga 10 daqiqa ichida yetib boradi. Barcha birinchi tez yordam uchun zarur bo'lgan dori vositalari va zamonaviy tibbiy jihozlari bilan yetib boradi. Vaziyatni to'g'ri baholab, zarurat bo'lsa, qo'shimcha oliy toifali shifokorlar ham jalb qilinadi. Har bir soniya qadrli bo'lgan paytda bizning jamoa hayotingizni asrab qolish uchun maksimal darajada tezkorlik va professionallik bilan harakat qiladi. Zarmed Protection universitet klinikasining tez yordam xizmati 1063. Bu nafaqat tezlik, balki ishonch, tajriba va zamonaviy tibbiyotning birlashgan kuchidir.